assalomu alaykum do'stlar men kinomanman va bu iblis dovoni filmi 6 ta bir biriga notanish insonlar har biri qo'lida alohida qurol bilan Makka makkajo'xori maydonida o'zlariga kelishdi biroq bu yerga qanday tushganliklari noma'lum oпять мы вам поможем Идёмте с нами мы найдём выход отсюда нет выхода sem ismli qiz makkajo'xori <laughs> maydonida o'ziga keladi bu yerga qanday kelib qolganligini eslolmagan qiz yonida bitta o'qli revolver yotganligini ko'radi qandaydir shovqinni eshitgach tezda qurolni olib o'tlar orasidan chiqib kelgan erkakni nishonga oladi qizning qurollanganligidan qo'rqib ketgan erkak tiz cho'kib unga zarar yetkazmaslikka so'z beradi ismi taylor bo'lgan erkak ham shu yerda o'ziga kelganligini va shunchaki bu yerdan chiqadigan yo'lni izlab yurganligini aytadi qiz qurolni qayerdan olganligini bilib olgach taylor o'ziga kelgach yonidan gugurt solingan qutichani topganligini aytadi ikkovi ham bir qopqonda ekanliklarini tushungan sheriklar ehtiyotkorlik bilan dalani kezishni boshlashadi ularni uzoqdan kelayotgan shovqin cho'chitib qo'yadi va ular yana bir notanish odamni uchratishadi rayn ismli erkak ularga ishonmaydi biroq ular ham dalo o'rtasida uyg'onganliklarini aytishgach rayn buyruq beradi va o'tlar orasidan yana ikkita odam denis va etllar chiqib kelishadi kimdir qandaydir g'arazli maqsadda bir guruh notanishlarni shu yerga yig'ganligi ma'lum bo'ladi ularning har birining yonida qandaydir buyum ham qoldirilgan edi guruh ularda to'pponcha gugurt chiroq lampasi va kompas borligini ko'rishadi rayn bu barcha buyumlarga bir xil belgi tushirilganligini payqaydi birga harakat qilishlari kerakligini tushungan guruh chiqish yo'lini izlaydi qaysidir vaqtda ular dala o'rtasida turgan dala qo'riqchisiga duch kelishadi u juda ham g'alati ko'rinardi biroq ularni qo'riqchi ortidan chiqib kelgan qiz siydirboradi bu kemeron u ham qolganlar qatori baloniyham eslolmasdi biroq qolganlardan farqli o'laroq u o'ziga kelganida yonida hech nima bo'lmagan rayn unga ishonmasligini ochiqchasiga aytadi biroq uni tinchlantirgan teylor qizning xavfsiz ekanligini ta'kidlaydi guruh kompas bo'ylab tun tushguncha sang'ib yurishadi oxiri charchab bir joyga o'tirib olov yoqib suhbat boshlashadi va o'z hayotlari haqida valaqlashib o'tirishadi qaysidir damda o'tlar orasidan charchagan va bir ahvolda qolgan kostyum kiygan erkak chiqib keladi u bu yerdan chiqib ketish imkonsiz ekanligini aytishga ulguradi xolos va uni qandaydir noma'lum mavjudot dala o'rtasiga tortib ketadi qo'rqib ketgan denis va kemeronlar to'g'ri kelgan joyga kalla urishadi rayn esa kostyum shimni izlashga otlanadi Taylor semga itinga qarab turishini buyuradi o'zi esa sekingina raynning ortidan jo'naydi zaborni ko'rmay qolgan Cameron qornidan jarohat oladi Dennis qizlarga yordam bermoqchi bo'layotgan vaqtda rayn ham ularni topib oladi bir necha daqiqadan so'ng qolganlar ham ularga qo'shilishadi Cameron jarohat olganligini ko'rgan sem unga yordamga oshiqadi u oldin shifokor bo'lib ishlagandi qizning qornidan chiqib turgan men nomini tarjima qila olmagan narsani olib yarani davolagan sem qizning hayotiga hech nima xavf solmayotganligini ta'kidlaydi bu orada kun ham yorishadi guruh maydonni ikkiga bo'lib turgan xodali to'siq bo'ylab harakatni davom etadi ko'p o'tmay hojatini chiqarishni istab barcha turli joyga ketadi kamerinning ortidan kelgan Rain uning cho'ntagidan nimadir olib kul kultillatib ichayotganligini ko'rib qoladi u qizga tashlanib barcha aldaganlikda ayblaydi yarim kundan beri bu yerdan chiqib keta olmagan odamlar bir tomchi suvga ham zor edilar ularning bahsini uzoqdan kelayotgan sirena ovozi bo'ladi bundan so'ng denisning qisqirg'i eshitiladi mavjudot qizni qayergadir sudrab ketadi unga yordamga kelgan sheriklari esa uning qonga botgan kiyimi va və... pichog'ini topa olishadi xolos Rain omon qolishlari uchun oldinga harakat qilishlari kerakligini ta'kidlaydi qolganlar ham uning haq ekanligini tushungan holda uning ortidan dumbo olishadi kompsga qaragan itn uning gir aylanayotganligini ko'radi va shu onda yana o'sha g'alati qo'riqchini ko'rishadi shuncha vaqt bir joyda aylanib yurganliklarini tushungan odamlar asabiylashishadi biroq bu onda teylor temir trubani payqab qoladi sem komps ularni aynan shu yerga boshlab kelganligini tushunadi kompsni kalit sifatida ishlatib krandan suv chiqarishadi va suv ko'rmagan tuyaday nafas olmasdan suvga bo'kishadi hamma to'ygach sem hammaning e'tiborini idishdagi daraxt rasmiga qaratadi qiz ular topgan barcha narsalar ularga berilan ishora ekanligini tushunadi quyosh botayotganda qiz aynan shu daraxtni ko'rgan edi qiz qolganlarni ertalab bo'lgan joylarga qaytishga ko'ndiradi qo'riqchi yonidan ketayotgan raynning oyog'iga qandaydir ampula o'riladi. u uni tezda chiqarib oladi biroq u qo'riqchining ko'zidan otilganligini sezmaydi Semning ortidan ketayotgan rayn kutilmaganda qizning sochidan ushlab dast ko'tarib hanumanga ham dam beroradi u aslida qizni burni tagidagi qopqondan saqlab qolgan edi tovuq miya esa tinmasdan uni haqoratlayvergach e onangni deya uni ham dast ko'tarib bo'g'adi uning ko'zlari esa qizil rangga kirishni boshlaydi nima bo'layotganligini tushunmagan erkak qo'rqqanidan degan qizni qo'yib yoradi. o'zi esa bosh oqqan tomonga ketadi undan xavotir olgan sem esa uning ortidan jo'naydi Rain qizga uning otryadi qanday xalok bo'lganligi haqida so'zlaydi barcha qarorlarni u qabul qilganligi sabab xizmatdoshlarining o'limida o'zini aybdor deb hisoblardi bundan so'ng qizga unga urilgan ukolni ko'rsatadi va unga ko'z quloq bo'lishlarini so'raydi guruh tun Da daraxt oldiga e kelishadi daraxt po'stlog'ini olishgach xaritani topishadi qarshisida turgan ustunni ko'rgan teylor unga lampani qo'yadi va barcha uning daraxtga nur sochayotganligini ko'radi bu esa yo'lni to'liq ko'rishlariga imkon beradi itin daraxtda ko'rsatilgan yo'nalishni eslab qolishga harakat qiladi va shu o'nda mavjudot teylorni olib ketadi rang unga yetib olib uni olib qolishga ulguradi esa tezda yaralangan erkakni davolashga tushadi yana qo'rqqanidan chichvorgan tovuq miya enasinikiga qochadi biroq turtilib bir yiqilgach ko'zoyna yo'qotadi qayerdandir shovqin kelayotganligini eshitgan qiz pichoq bilan himoyalanadi va to'g'ri itnni qornini operatsiya qiladi shunchaki yordam bermoqchi bo'lgan yigit tovuq miyani deb hayotdan ko'z yumdi Taylorning yarasini davolayotgan sem ketishlari kerakligini ta'kidlaydi u qolganlar ham yo'l topa olishlariga ishonardi kun o'tgach qo'riqchiga duch kelgan qiz uning ko'ylaklarida ham daraxtga chizilgan xarita borligini ko'radi u chiqish yo'lini topish uchun kiyimlarini yechib yerga yoyadi Taylor esa bu vaqtda qo'riqchini ko'zdan kechiradi uning orqasidagi qopqoqni ochgach ichidan qog'oz topishadi sem buning tugmalarini to'g'ri joylashtirish sxemasi ekanligini tushunadi ularni kerakli joylarga ge qo'yishgach to'satdan chida bo'lmas sirena ovozi yangrash boshlaydi bundan so'ng dalaning bir qismi qo'zg'alishni boshlab ularga yo'l ko'rsatadi kun oxirida ular toshli labirintgacha yetib kelishadi muvozanatni ushlab turolmagan teylor qandaydir suyuqlik bilan to'la chuqurlikka tushib ketadi ammo sev uni chiqarib olishga ulguradi va shu bahonada labirint xaritasini ham topadi unga qo'riqchidan qolgan qog'ozni qo'ygan qiz qayerga qopqonlar qo'yilganligini va qay tomonga harakatlanishlari kerakligini ko'radi qandaydir jihozlar o'rnatilgan xonaga yetib kelishgach sem teshiklardan biriga to'pponchasidagi o'qni joylaydi va và... chiroqlar yonadi biroq bundan so'ng hech nima sodir bo'lmaydi yana bir shunga o'xshagan teshikni ko'rgan teylor unga pichoq qo'yish kerakligini tushunadi u esa ularda yo'q edi erkak ancha holdan to'yganligi sabab qizning o'zi ortiga qaytadi dalada olov yonayotganligini ko'rgach o'sha yerga boradi va và... <laughs> rangga duch keladi u o'zini g'alati tutardi alangi ortida maxluq paydo bo'lgach u bilan jangga kirishadi ko'ksiga pichoq sanchilgan itinni ko'rgan qiz pichoqni olishga oshiqadi va uni olgach tezda ortiga qaytadi pichoqni kerakli joyga tiqishgach sem va teylorlar dastaklarni ishga tushirishadi apparat g'alati ovoz chiqargach birdan hammasi jimib qoladi juftlik kimdir ularning ustidan kulayotganligini tushunadi shu sabab dalaga qaytishga qaror qilishadi charchaganlaridan zabor oldiga o'tirib olishgach olisda yonayotgan olovga termulishadi kutilmaganda qorong'ulikdan masxalat kiygan odam chiqib keladi va teylorni qo'yday bo'g'izlaydi qo'rqib ketgan sem qochadi ammo ko'zi qonga to'lgan maxluq unga yetib olgach sem uning masxalatiga o't qo'yib azobdan qichqirayotgan tvarni temir konteyner ichiga qamashni uddalaydi kutilmaganda qizning o'zi ham xushidan ketib yiqiladi ko'p o'tmay o'tlar orasidan niqob kiygan xizmatchilar chiqib kelib sheriklarga izlagan odamlarni topganliklarini xabar qilishadi va tugaydi do'stlar tomosha qilganingiz uchun rahmat film haqidagi fikringizni kommentariyada yozib qoldiring videoga layk like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang keyingi sahnalarda sahnalardac